Assalomu alaykum. Dasturimizning ushbu sonini Nargiz Zakirovaga bag'ishlaymiz. Xonanda 1971-yil Toshkentda san'atkorlar oilasida tug'ilgan. U taniqli opera qo'shiqchisi, teatr va kino aktyori, O'zbekiston xalq artisti Karim Zakirovning nabirasi. Nargiz 14 yoshida Yurmaladagi qo'shiqlar tanlovida qatnashgan. 90-yil yillarda o'zbek estradasida ijod qila boshlagan. 1995-yilda AQShga ko'chib ketgan va oradan 20 yil o'tib, 42 yoshida Rossiya sahnasida ko'rinish berdi. Rossiyaning birinchi telekanali orqali namoyish etiladigan Golos musiqiy teletanlovi yana hammaning diqqat markazida edi. Sababi teletanlovning ikkinchi mavsum ishtirokchilaridan biri yurtdoshimiz Nargiz Zakirova edi. Bu ism va familiyaning hozirgi avlod eshitganda tanimasligi faqat mashhur familiyadan deb taxmin qilishi mumkin. Ammo 1984-yil rejissor Ali Hamroyevning Vodillik kelin filmida yangragan Sen ketarsan nomli qo'shiq orqali Nargiz Zakirovani katta yoshli muxlislar yaxshi eslasa kerak. Nargiza ushbu qo'shiqning ruscha talqinini 90-yil yillar boshida o'tkazilgan Anor nomli qo'shiqlar tanlovida O'zbekiston xalq artisti tog'asi Farrux Zokirov bilan birga kuylab sahnaga chiqqan. Mezon nashri yozishicha, Golos loyihasining yangi mavsumida qatnashish istagida bo'lgan 11 ming talabgordan 150 nafar yorqin ovozlilar tanlab olingan. Va ular orasida Nargiz Zakirova yurtdoshlarimiz qiziqishiga sabab bo'lmoqda. Rok xonanda Nargiz tanlovda Still Love You qo'shig'ini kuylab, hakamlar va zaldagi tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'ldi. Nargiz haqida uning qarindoshlari Javohir Zokirov xonanda tanlovda qatnashishni o'tgan yildan buyon istab kelganini, Moskvaga borib qo'shiqlar yozganini va nihoyat maqsadiga erishganini aytgan. Nargiz Zakirovaga teletanlov sahnasiga chiqqan ilk daqiqalardan boshlab ko'pchilik qiziqish bildirdi. Bunga sabab xonandaning tashqi ko'rinishi, noodatiy imij deyish mumkin. U noan'anaviy soch turmagi, bosh va qo'llarida tatuirovkalar, turli taqinchoqlar bilan mutlaqo o'zbekcha bo'lmagan ko'rinishda sahnaga chiqdi. Nargiz Zakirovaning ijod yo'llari haqida sizlarga ma'lumot berishga harakat qildik. Endi biz sizlarga Nargiz Zakirova hayoti haqida gapirib berishga harakat qilamiz. Nargiz birinchi marta 18 yoshida musiqachi xonanda Ruslan Sharipov bilan turmush qurdi. Lekin turmushi o'xshamadi. Nargizning ushbu nigohidan Sabina ismli qizi qolgan va u 1995-yilda oilasi bilan Amerikaga ko'chib ketgan. Ikkinchi marotaba esa Yemur Kanaybekov bilan turmush qurdi. Nargiz Amerika Qo'shma Shtatlarida juda ham qiynaldi, lekin u oilasini ta'minlash kerak edi. Shuning uchun u qattiq mehnat qildi. Restoranlar, do'konlar, pizza tarqatuvchi, tatuirovka zalida eng kam ish haqqi to'lanadigan pozitsiyalarda, hattoki 9 soatgacha ishlashga majbur bo'ldi. Nargiz asta-sekin o'z hayotini yo'lga qo'yib olayotganda yana bir fojia yuz berdi. 1997-yilda uning turmush o'rtog'i Yemur avtohalokatdan vafot etdi va Nargiz juda qattiq tushkunlikka tushib qoldi. U anchagacha o'zini tiklay olmadi. U hech kim bilan gaplashmay qo'ydi, hattoki musiqani ham unutgan edi. Taqdir zarbalariga bardoshli Nargiz sekin asta dahshatli fojiani unuta boshladi. Va hayotda o'zini qo'lga olish kerakligini angladi. Shundan so'ng Nargiz Rossiyaga ko'chib keldi. Nargiz 8 oy Alla Pugachyova bilan birga ishlagan. 2015-yil Nargiz hayotida yana bitta o'zgarish bo'ldi. Uning qizi Sabina farzandli bo'ldi. Nargiz Rossiyada Filipp Balzan bilan turmush qurgan edi. Lekin yaqinda Nargiz Filipp Balzan bilan qandaydir kelishmovchiliklar tufayli ajrashdi. Nargiz Zakirova sehrgarlik, munajjimlar bashorati va boshqa g'ayritabiiy narsalarga juda ham qiziqadi.
Uning atrofini o'rab olgan yaqin do'stlari ham shular toifasidandir. Nargiz Zokirova butun hayotini shular bilan bog'langan deb hisoblaydi. Hozirda Nargiz Zokirova ijodiy izlanishlar bilan band. Nargiz Zokirova Rossiyada bir necha tanlovlarda ishtirok etib, muvaffaqiyatli mukofotlarga sazovor bo'lgan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat.